Hammaga salom, do'stlar. Спальный mebel olaman degan tanishlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Video foydali bo'lsa, bittadan laykni bosasizlar. Biz обзор ni boshladik mana. To'figa bu yoq tomonda divanimiz 2.10 ga 1.60 bo'ladi. Ikkita тумбочка si hamda светильник kiyiklardan bo'ladi. Тумбочка larga e'tibor berasizlar. Mana ishlari vakuumli oshmaslar. Termomiz cho'tkisidan bo'ladi. Akvarelli tortmali. Pastdagi ikkita tortma. Patollar endi ko'chiriladi. Mana yaltirab cho'tkisidan bo'ladi, xudo xohlasa. Shkafimiz qo'lda kesmaydigan oynalar hamda sefi, to'rtta polkasi, tomon kiyim ilaydigani. Kostyum shimga mo'ljallangan bu tomon. Ko'rib o'tishlaring mumkin 3D fasonda. Soylarini ko'ringlar. Ekranni pastda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabki bepul. Usturubga hamma yo'q ichida 7 million so'm. Bunga 7 millionga ikkita тумбочка si hamda divani, oyoq tomonida to'figa hamda shkafimiz hamda termomiz. Keyin termoni stolchasi ham bor mana. Bittadan laykni bosib, поддержка qilaverasizlar. Bundan keyingi videolarimiz ham o'ta qiziqarli bo'ladi, xudo xohlasa. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beraveramiz, narxni kelishaveramiz. Vodiy bo'ylab доставка ichida.